أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول جن شيطان يملكدن اللهنين پناهını سوريمن. رحمن ورحيم اللهنين نام إلى başlayman. Ey Ademler! Sizlerini bir candan yaratken ve ondan onun cüftünü yaratıp, ikavlarından köpler erkeği ayarlar taratken Rabbinizden korkunlar. O bilen o zara sırada buladığınız Allah'tan ve karındaşlık alakalarından korkun. Elbette Allah üstünüzden küzetip duruşudur. Ve yetimlerge öz mallarını berin. Nafakını pakka aralaştırmayın. Ularının mallarını özünüzün mallarınızı koşup yemeyin. Zira bu kette günah erur. Eğer yetimlerge adalet kıla almazlıktan korksanız, özünüzge yakkan ayarlardan ikide mi, üçte mi, törtte mi nikahlab alın. Eğer adalet kıla almazlıktan korksanız, bittene alın. Ya ki kolunuzda mülk bölgenler bilen kifayelenin. Mene şu cebir kılmazlıkinizge yakırraktır. Ayarlarga mahrlerini köngülden çıkarıp berin. Eğer ondan birer nerseni sizge razı belip verseler, bas onu yeniler, aş bolsun, afiyet bolsun. Allah sizlerge hayat tırgaki kılıp koygan mollarınızını espaslarga vermeyin. Ularını oşandan rızıklandırın, kiyintirin ve ularga ma'ruf söz aytin. Yetimlerini ta nikah yaşıgı yetkülleriçe sınab durinler. Eğer ularda ani idrak görseniz, ularga öz mallarını kaytarin. O mallarını israf kılıp ve egeleri kette bulup kalmasın deyip şaşırıp yemeyin. Kim bay bolsa iffetini saklasın. Kim kembeğal bolsa ma'ruf ile yesin. Mallarını özlerine kaytarganinizde ularga güvah keltirin. Hisab kılıçılıkke Allah'ın özü kifaya kılır. Erkekler üçün ata ana ve karındaşlar kaldırgan nerseden nasibe var. Ayollar üçün hem ata ana ve karındaşlar kaldırgan nerseden nasibe var. Ağzıdan hem, kupudan hem, farz kılıngan nasibe olarak. Eğer taksimleşke yakın karındaşlar, yetimler, ve miskinler hazır bolsalar, ularını o mirasdan rızklandırın, hem de ularga ma'ruf söz aytin. Özleri, eğer artlarından zayıf zürriyat kaldırsalar, ular hakkıda havatırlana diyarlar, başkalar hakkıda hem korksınlar. Bas Allah'a takva kılsınlar ve doğru söz aytsınlar. Elbette, yetimlerinin mallarını zulüm ile yiydiganlar, karınları ve ut alavunu yiydiler halas. Ve şubhasız lavullagan dozakı kirip küyürler. Allah sizge ferzentleriniz hakkıda tavsiye kıladır. Bir oğulge iki kız uluşçadır. Eğer ayarlar ikteden köp bolsalar, ularga u marhum kaldırgan narsanın üçten ikkisi. Eğer bitti ayol bolsa, onge yarmı. Eğer farzandı bolsa, o kaldırgan narsadan ata anasının her birge altıdan bir. Eğer farzandı bolmay, onge ata anası mirasxor bolsa, anasıga üçten bir. Eğer aka ukaları bolsa, anasıga altıdan bir.
o'qilgan vasiyat yoki qarz ado etilganidan so'ng. Ota-onalaringiz va farzandlaringizdan qaysi birlari sizga manfaatliroq ekanini bilmaysizlar. Bu Alloh tomonidan farz qilingandir. Albatta, Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Sizlarga xotinlaringiz qoldirgan narsaning agar ularning farzandi bo'lmasa yarimidir. Agar farzandi bo'lsa, sizga ular qoldirgan narsaning choragi, ular qilgan vasiyat yoki qarz ado etilganidan so'ng. Ularga siz qoldirgan narsaning agar farzandingiz bo'lmasa choragidir. Agar farzandingiz bo'lsa, ularga siz qoldirgan narsaning 8dan biri. Siz qilgan vasiyat yoki qarz ado etilganidan so'ng. Agar bir erkak yoki ayol kalola holida meros qoldirsa, uning birodari yoki singlisi bo'lsa, ulardan har biriga 6dan 1. Agar ular bundan ko'p bo'lsalar, 3dan 1iga sherikdirlar. Zarar keltirmagan holda qilingan vasiyat yoki qarz ado etilganidan so'ng. Bu Alloh tomonidan tavsiyadir va Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hilmlidir. Ana o'shalar Allohning chegaralaridir. Kim Allohga va uning rasuliga itoat etsa, u zot uni ostidan anhorlar oqib turgan jannatga mangu qoluvchi bo'lgan holida kiritadir. Ana o'sha buyuk yutuqdir. Kim Allohga va uning rasuliga osiylik qilsa va uning chegaralarini buzsa, u zot uni mangu qoluvchi bo'lgan holida olovga kiritadir va unga xorlovchi azob bordir. Ayollaringizdan fahsh ish, zina qilganlariga o'zlaringizdan 4ta guvoh keltiring. Agar guvohlik bersalar, ularni to o'lim yetgunicha yoki Alloh ular uchun bir yo'l qilganicha uylarida tutib turing. Sizlardan o'sha fahsh ishni qilgan 2 erkakka azor beringlar. Agar ikkovlari tavba qilsalar va isloh qilsalar, ularni tek qo'ying. Albatta Alloh tavbani ko'plab qabul qiluvchidir, o'ta rahimlidir. Jaholatda yomonlik qilib qo'yib, so'ngra tezda tavba qiladiganlarning tavbasi Allohning zimmasidadir. Alloh ana o'shalarning tavbasini qabul qiladir. Va Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Yomonliklarni qilib yurib, birlariga o'lim yetganda, endi tavba qildim deganlarga va kofir hollarida o'lganlarga tavba yo'q. Ana o'shalarga alamli azob tayyorlab qo'yganmiz. Ey iymon keltirganlar! Sizlarga ayollarni majburlab merosga olish halol emas. Ochiq fahsh ish qilmasalar, bergan narsalaringizning ba'zisini olish uchun ularni zo'rlikda ushlab turmang va ular ila ma'ruf holatda yashang. Agar ularni yoqtirmasangiz, ajab emaski, Alloh siz yoqtirmagan narsada ko'pgina yaxshiliklarni qilsa. Va agar xotin o'rniga boshqa xotin olmoqchi bo'lsangiz va ularning biriga behisob mahr bergan bo'lsangiz ham undan hech narsani qaytarib olmang. Uni bo'xton va ochiq-oydin gunoh o'laroq olaverasizmi? Va qanday ham olursiz? Axir bir-biringizga qovushdingiz va sizdan salmoqli ahd-i paymon olganlar-ku. Otalaringiz
O'z nikohlariga olgan ayollarni nikohingizga olmang. Avval o'tgan bo'lsa, mayli. Albatta u fahsh ish, jirkanch va juda ham yomon yo'ldir. Sizlarga onalaringiz, qizlaringiz, opa-singillaringiz, ammalaringiz, xolalaringiz, aka-ukalaringizning qizlari, opa-singillaringizning qizlari, emizgan onalaringiz, emikdosh opa-singillaringiz, xotinlaringizning onalari, o'zingiz qovushgan xotinlaringizning qaramog'ingizdagi qizlari, agar u xotinlar bilan qovushmagan bo'lsangiz, sizga gunoh yo'q. Va pushtingizdan bo'lgan o'g'illaringizning xotinlari hamda opa-singilni jamlamog'ingiz harom qilindi. Magar avval o'tgan bo'lsa, mayli. Albatta, Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Qo'lingizda mulk bo'lganlardan boshqa erli ayollar ham harom qilindi. Bu sizlarga Allohning yozganidir. Sizlarga mana shulardan boshqalarni iffatingizni saqlagan, zinoga bormagan holingizda mollaringiz evaziga talab qilmog'ingiz halol qilindi. Ulardan bahralanish hisobiga farz qilingan mahrlarini ularga bering. Farz mahridan keyin o'zaro rozi bo'lganingizda sizga gunoh yo'q. Albatta, Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Sizlardan kim hur mu'minalarni nikohiga olishga imkon topmasa, qo'lingizda mulk bo'lgan mu'mina qizlaringizdan uylansin. Alloh iymoningizni yaxshi biluvchidir. Ba'zingizdansiz. Ularni iffatlari saqlangan, zinoga bormagan va o'ynash tutmagan hollarida ahllarining izni bilan mahrlarini ma'ruf ila berib nikohingizga oling. Erga tekkalaridan so'ng fahsh ish qilsalar, ularga hur ayollarga beriladigan azobning yarimi berilur. Bu sizlardan mashaqqatdan qo'rqqanlar uchundir. Sabr qilmog'ingiz siz uchun yaxshidir. Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Alloh sizlarga bayon qilib berishni, sizni sizlardan oldingilarning sunnatlariga hidoyat qilishni va tavbalaringizni qabul etishni iroda qiladir. Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Alloh sizning tavbangizni qabul qilishni iroda qiladir. Shahvatlarga ergashadiganlar esa ulkan og'ishga moyil bo'lishingizni iroda qiladir. Alloh sizdan yengillatmoqni iroda qiladir va inson zaif yaratilgandir. Ey iymon keltirganlar, bir-birlaringizning mollaringizni botil yo'l bilan yemang. Magar o'zaro rozilik ila tijorat bo'lsa, mayli. O'zingizni o'zingiz o'ldirmang. Albatta, Alloh sizlarga o'ta rahimlidir. Kim buni tajovuzkorlik va zulm ila qilsa, albatta uni olovga kiritib kuydirurmiz. Bu esa Allohga osondir. Agar qaytarilgan narsalarning kattalaridan chetda bo'lsangiz, yomonliklaringizni o'chirurmiz va sizni karamli manzilga kiritirmiz. Alloh u bilan ba'zingizni ba'zingizdan ustun etgan narsalarni hasad ila orzu etmang. Erkaklarga o'z kasb qilgan narsalaridan nasiba bor. Ayollarga o'z kasb qilgan narsalaridan nasiba bor.
Allohdan fazlini so'rang. Albatta Alloh har bir narsani o'ta biluvchidir. Ota-ona va yaqin qarindoshlar qoldirgan narsaga har bir kishi uchun merosxo'rlar qildik. Qasamingiz ila bog'langanlarga nasibasini bering. Albatta Alloh har bir narsaga shohiddir. Alloh ba'zilarini ba'zilaridan ustun qilgani va mollaridan sarflaganlari uchun erkaklar ayollarga rahbardirlar. Soliha ayollar itoatkor va Allohning hifzi himoyasi bo'yicha g'oyib erlarining muhofazasini qiluvchilardir. Bosh ko'tarishlaridan xavf qilingan ayollarga va'z nasihat qiling. Yotoqlarida hijron qiling va uring. Agar itoat qilsalar, ularga qarshi boshqa yo'l axtarmang. Albatta, Alloh olidir, ulug'dir. Agar ikkovlarining oralari buzilishidan qo'rqsangiz, u erning ahlidan bir hakam va bu xotinning ahlidan bir hakam yuboring. Agar ular islohni iroda qilsalar, Alloh u er-xotinlarning oralarini muvofiqlashtirur. Albatta, Alloh o'ta biluvchidir, o'ta xabardordir. Allohga ibodat qilinglar va unga hech narsani shirk keltirmanglar. Ota-onaga, yaqin qarindoshga, yetimlarga, miskinlarga, yaqin qo'shniga, yon qo'shniga, yondagi sohibga, yo'qsil yo'lchiga va qo'lingizdan mulk bo'lganlarga yaxshilik qilinglar. Albatta, Alloh dimog'dor va maqtanchoq kimsani suymas. Ular baxillik qiladigan, odamlarni baxillikka buyuradigan va Alloh ularga o'z fazlidan bergan narsalarni berkitadiganlardir. Va kofirlarga xorlovchi azobni tayyorlab qo'yganmiz. Ular mollarini odamlar ko'rishi uchun nafaqa qiladilar va Allohga ham oxirat kuniga ham iymon keltirmaslar. Kimning yaqini shayton bo'lsa, u qanday ham yomon yaqin. Agar Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsalar, Alloh ularga rizq qilib bergan narsadan nafaqa qilsalar, ularga nima bo'lar edi? Alloh ularni o'ta bilib turuvchidir. Albatta, Alloh zarracha ham zulm qilmas. Agar yaxshilik bo'lsa, bir necha bor ko'paytirur va o'z huzuridan buyuk ajr berur. Har bir ummatdan bir guvoh keltirib, seni ularning hammasiga guvoh etib keltirgan chog'imizda hol qanday bo'lar? Kufr keltirganlar va rasulga osiy bo'lganlar o'sha kunda yerga qorishib ketishni istarlar va Allohdan hech bir gapni berkita olmaslar. Ey iymon keltirganlar, mast holingizda to aytayotgan gapingizni biladigan bo'lmaganingizcha namozga yaqinlashmang va junub holingizda ham to g'usl qilmaguningizcha. Magar yo'ldan o'tuvchi bo'lsa mayli. Agar bemor yoki safarda bo'lsangiz yoki sizdan biringiz hojatdan kelsa yoxud ayollarga yaqinlashgan bo'lsangiz u suv topa olmasangiz, pokiza tuproq ila tayammum qiling. Bas, yuzlaringizga va qo'llaringizga mas torting. Albatta Alloh o'ta afu qiluvchidir, o'ta mag'firat qiluvchidir. Kitobdan nasiba berilganlarning zalolatni sotib olishlarini va yo'ldan adashishingizni iroda qilishlarini ko'rmadingmi?
Allah düşmanlarınızı yaxşı biluvchidir. Valilikka Allah'ın özü kifayedir. Yardımçılıkka Allah'ın özü kifayedir. Yahudi borgallardan kelimelerini öz önünden özgartiradiganlar var. Ular tillerini burup ve dinge ta'na yetkazıp eşittik ve asi bulduk. Eşit, eşitmeyi kalgur ve ra'ine derler. Eğer eşittik ve itaat kıldık, eşit ve bizge nazar salgın degerleri de elbette özlerige yakşı ve doğru bular idi. Lekin Allah onlarını küfürleri sebebiyle lanetledi. Biz azginelerden başkaları iman keltirmezler. Ey kitap verirgenler! Yüzlerini tekslep, arkalarına eğlentirişimizden yahut onlarını şembe sahiplerini lanetlegenimizdik, lanetlemesimizden aldın. Biz sizlerdeki nerseni tasdiqlovchi qilib nazil qilgan narsaga iman keltiring. Allah'ın işi amalga oshguvchidir. Albatta, Allah o'ziga shirk keltirilishini kechirmas. Undan boshqani o'zi xohlagan kishidan kechiradir. Kim Allohga shirk keltirsa, shubhasiz ulkan gunohni to'qibdir. O'zlarini pok qilib ko'rsatadiganlarni ko'rmadingmi? Yo'q. Alloh o'zi xohlagan kishisini poklaydir va ularga qilcha ham zulm qilinmas. Allohga nisbatan qanday yolg'on to'qishlarini ko'r. Shuning o'zi ham ochiq-oydin gunohlikka kifoya qilur. Kitobdan nasiba berilganlarning jibt va tog'utga iymon keltirishlarini va kufr keltirganlar haqida mana bular iymon keltirganlardan ko'ra hidoyatliroq yo'ldadir deyishlarini ko'rmadingmi? Ana o'shalarni Alloh la'natlagandir. Alloh kimni la'natlasa, unga hech yordamchi topa olmassan. Yoki ularga mulkdan nasiba boru, undan odamlarga zig'ircha ham bermaslarmi? Yoki Alloh odamlarga o'z fazlidan bergan narsalarga hasad qilmoqdilarmi? Batahqiq Ibrohimning oilasiga kitobni, hikmatni va ulkan mulkni berganmiz-ku. Ba'z ularning ichida u Muhammadga iymon keltirganlar ham bor. Undan yuz o'girganlar ham bor. Yondirishga jahannam o'zi kifoya qilur. Oyatlarimizga kufr keltirganlarni albatta olovga kiritib kuydirurmiz. Qachonki terilari yetirib pishganda azobni totishlari uchun ularga boshqa teri almashtirurmiz. Albatta, Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Iymon keltirgan va solih amallarni qilganlarni albatta ostilaridan anhorlar oqib turgan jannatlarga, ularga mangu qoluvchi bo'lgan hollarida kiritirmiz. Ularda alarga pokiza juftlar bor va ularni quyuq soyalarga kiritirmiz. Albatta, Alloh sizlarga omonatlarni o'z ahliga topshirishingizni va odamlar orasida hukm qilganingizda adolat ila hukm qilishingizni amr qilur. Alloh sizlarga qanday ham yaxshi va'z qilur. Albatta, Alloh o'ta eshituvchidir, ko'rib turuvchidir. Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat qiling. Rasulga va o'zingizdan bo'lgan ishboshilarga itoat qiling. Biror narsa haqida tortishib qolsangiz,
Agar Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsangiz, uni Allohga va Rasulga qaytaring. Ana shu xayrli va oqibati yaxshidir. O'zlarini senga nozil qilingan narsaga va sendan oldin nozil qilingan narsaga iymon keltirgan deb da'vo qilayotganlarning tog'utdan hukm so'rab borishini istashlarini ko'rmadingmi? Halbuki unga kufr keltirishga buyurilgan edilar. Shayton esa ularni butunlay zalolatga ketkazishni istaydir. Agar ularga Alloh nozil qilgan narsaga va Rasul huzuriga kelinglar deyilsa, munofiqlarning sendan tamoman yuz o'girganlarini ko'rursan. Endi qilgan narsalari tufayli ularga musibat yetganidan so'ng senga kelib, biz faqat yaxshilik va tavfiqni iroda qilgan edik deb Alloh nomi ila qasam ichishlari qanday bo'ldi? Ana o'shalarning qalblaridagini Alloh biladir. Bas ulardan yuz o'gir, ularga va'z qil, ularning o'zlariga yetib boradigan so'z ayt. Qaysi bir rasulni yuborgan bo'lsak, Allohning izni ila faqat itoat qilinishi uchun yuborganmiz. Agar ular o'zlariga zulm qilgan chog'larida huzuringa kelib, Allohdan mag'firat so'raganlarida va rasul ham ular uchun mag'firat so'raganida edi, albatta Allohning tavbani ko'plab qabul qiluvchi, o'ta mehribon ekanini topar edilar. Yo'q, Robbingga qasamki, o'z oralarida chiqqan kelishmovchiliklarga seni hakam qilmagunlaricha, keyin chiqargan hukmingga nafslarida tanglik topmasdan butunlay taslim bo'lmagunlaricha, zinhor mu'min bo'la olmaslar. Agar biz ularga o'zlaringizni o'ldiring yoki diyorlaringizdan chiqib keting deb farz qilganimizda, ozginalaridan boshqasi buni qilmas edilar. Ular o'zlariga va'z qilingan narsalarni qilganlarida edi, bu o'zlariga yaxshi va sabotlarini mustahkamlash bo'lar edi. Bu holda ularga o'z huzurimizdan buyuk ajr bergan bo'lur edik va ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qilar edik. Kim Allohga va Rasulga itoat qilsa, bas ana o'shalar Alloh ne'matlantirgan nabiylar, siddiqlar, shahidlar va solihlar bilan birgadirlar. Va ular qanday ham yaxshi rafiqlardir. Bu Allohdan bo'lgan fazldir va o'ta biluvchilikda Allohning o'zi kifoya qilur. Ey iymon keltirganlar, hushyorligingizni mahkam tuting va guruh-guruh bo'lib qo'zg'aling yoki to'p holingizda qo'zg'aling. Albatta, ichingizda ortda qoladiganlar ham bor. Agar sizga biror musibat yetsa, Alloh o'zi menga in'om etib, ular bilan birga hozir bo'lmadim, deydi. Agar sizga Allohdan biror fazl yetsa, xuddi siz bilan uning orasida do'stlik bo'lmagandek, qani endi men ham ular bilan birga bo'lganimda ulkan zafar qozonar edim, deydi. Oxirat evaziga dunyo hayotini sotadiganlar Allohning yo'lida jang qilsinlar. Kim Allohning yo'lida jang qilib o'ldirilsa yoki g'olib kelsa, unga albatta buyuk ajr berurmiz. Sizlarga nima bo'ldiki, Alloh hamda Robbimiz bizni ushbu aholisi zolim shahardan chiqargin, bizga o'z tomoningdan vali ato qilgin,
va o'z tomoningdan yordamchi bergin deya yotgan xo'rlangan erkak u ayol va bolalar yo'lida jang qilmaysizlar. Iymon keltirganlar Allohning yo'lida jang qilurlar. Kufr keltirganlar tog'utning yo'lida jang qilurlar. Bas shaytonning do'stlariga qarshi jang qiling. Albatta, shaytonning hiylasi zaifdir. Qo'lingizni tiying, namozni to'kis ado eting va zakotni bering deb aytilgan kimsalarni ko'rmadingmi? Ularga urush farz qilinganida to'satdan bir guruhlari odamlardan xuddi Allohdan qo'rqqandek yoki undan ham qattiqroq qo'rqishmoqda. Va Robbimiz, nega bizga urushni farz qilding? Bizni ozgina muddatga ortga surib tursang bo'lmasmidi? Demoqdalar. Dunyoning matohi oz, oxirat esa taqvo qilganlarga yaxshidir. Va sizlarga qilsa ham zulm qilinmas, deb ayt. Qayerda bo'lsangiz ham, hattoki mustahkam qal'alarda bo'lsangiz ham, o'lim sizni topadir. Agar ularga biror yaxshilik yetsa, bu Allohdan derlar. Bordi-yu, ularga biror yomonlik yetsa, bu sendan derlar. Hammasi Allohdan deb ayt. Mana u qavmga nima bo'ldiki, gapni tushunay demaslar. Senga nima yaxshilik yetsa, Allohdandir. Va senga nima yomonlik yetsa, o'zingdandir. Biz seni odamlarga rasul qilib yubordik. Guvohlikka Allohning o'zi kifoya qilur. Kim rasulga itoat qilsa, batahqiq Allohga itoat qilibdi. Kim yuz o'girsa, seni ularga qo'riqchi qilib yuborganimiz yo'q. Ular itoat derlar. Huzuringdan chiqqach esa bir toifalari aytganingdan boshqaga xufiyonat til biriktirirlar. Alloh xufiyonat til biriktirayotgan narsalarini yozib qo'yadir. Biz ulardan yuz o'gir va Allohga tavakkul qil. Vakillikka Allohning o'zi kifoya qilur. Qur'onni tadabbur qilib ko'rmaydilarmi? Agar u Allohdan boshqaning huzuridan bo'lganida, unda ko'p ixtiloflar topar edilar. Qachonki ularga eminlik yoki haq to'g'risida bir ish xabar yetsa, uni har yoqqa tarqatirlar. Agar uni rasulga va o'zlaridan bo'lgan ishboshlarga havola qilganlarida edi, ulardan ishning negizini biladiganlari uni anglab yetar edilar. Allohning fazli va rahmati bo'lmaganda, ozginangizdan boshqangiz shaytonga ergashib ketar edingiz. Allohning yo'lida jang qil, o'zingdan boshqadan mas'ul emassan. Mo'minlarni qiziqtir. Ajab emaski, Alloh kufr keltirganlarning shiddatini daf qilsa. Alloh shiddati qattiq va azobi ortiq zotdir. Kim yaxshi shafoat qilsa, undan o'z nasibasi bo'lar. Kim yomon shafoat qilsa, undan o'z hissasi bo'lar. Alloh har bir narsaning bahosini beruvchi zotdir. Qachonki sizga bir salomlashish ila salom berilsa, undan ko'ra yaxshiroq arik oling yoki xuddi o'zidek javob bering. Albatta, Alloh har bir narsaning hisobini oluvchidir. Alloh undan o'zga iloh yo'q. U sizlarni haqida hech shubha yo'q qiyomat kuni albatta jamlaydir. Kim Allohdan ko'ra to'g'ri so'zroqdir? Sizga nima bo'ldiki, munofiqlar haqida ikki guruhsiz? Halbuki Alloh ularni kasb qilgan narsalari sababli
yomonlikka qaytarib qo'ydi-ku. Alloh adashtirgan kimsalarni hidoyat qilmoqchi bo'lasizlarmi? Alloh kimni adashtirgan bo'lsa, uning uchun yo'l topa olmassan. Ular o'zlari kufr keltirganidek kufr keltirishingizni, so'ngra barobar bo'lishingizni istarlar. Toki Alloh yo'lida hijrat qilmagunlaricha ulardan do'st tutmang. Agar yuz o'girib ketsalar, bas, ularni tuting va qayerda topsangiz o'ldiring. Ulardan do'st ham, yordamchi ham tutmang. Magar siz bilan orasida ahdi paymon bor qavmga yetib borganlar yoki sizlar bilan ham o'z qavmlari bilan ham urushish ko'ngillariga sig'masdan huzuringa kelganlar bundan mustasno. Alloh xohlaganida ularni ustingizga hukmron qilib qo'yar edi va ular sizlarga qarshi urush qilar edilar. Agar sizdan chetlansalar va siz bilan urushmasdan tinchlikni taklif qilsalar, Alloh sizlarga ularning ziddiga yo'l bermas. Sizdan ham amonda bo'lishni va o'z qavmlaridan ham amonda bo'lishni istaydigan, har gal fitnaga qaytarilgan chog'larida unga sho'ng'iydigan boshqa birovlarni ham ko'rasizlar. Agar sizdan chetlanmasalar, sizga tinchlikni taklif qilmasalar va qo'llarini tiymasalar, bas, ularni tuting va qayerda topsangiz o'ldiring. Ana o'shalar ustidan sizga ochiq-oydin hujjat berganmiz. Mo'min mo'minni o'ldirishi mumkin emas. Faqat yanglishib o'ldirsa mustasno. Kimki mo'minni yanglishib o'ldirib qo'ysa, bas, unga bir mo'min qulni ozod qilish va o'lganni ahliga taqdim etiladigan xun, agar ular sadaqa qilmasalar, vojibdir. Agar u sizga dushman qavmdan bo'lib, o'zi mo'min bo'lsa, bir mo'min qulni ozod qilish vojibdir. Agar u siz bilan orasida ahdi paymon bor qavmdan bo'lsa, ahliga taqdim etiladigan xun va bir mo'min qulni ozod qilish vojibdir. Kim topa olmasa, unga ketma-ket 2 oy roza tutish vojibdir. Bu Alloh tavbani qabul qilishi uchundir. Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Kim bir mo'minni qasddan o'ldirsa, jazosi jahannamdir. Unda mangu qoluvchidir. Alloh unga g'azab qiladir, uni la'natlaydir va unga ulkan azobni tayyorlab qo'yadir. Ey iymon keltirganlar, Allohning yo'lida kezib yursangiz, aniqlab olinglar va dunyo hayotining o'tkinchi matohini istab, sizga salom bergan kishiga mo'min emassan demanglar. Zero ko'plab o'ljalar Allohning huzuridadir. Avvallari siz ham shunday edingiz. Alloh sizga marhamat ko'rsatdi. Bas, aniqlab oling. Albatta Alloh qilayotgan amalingizdan o'ta xabardordir. Mo'minlardan beshikast bo'la turib, o'tirib oluvchilari bilan Allohning yo'lida mollari va jonlari ila jihad qiluvchilari barobar bo'lmaslar. Alloh mollari va jonlari bilan jihad qiluvchilarning darajasini o'tirib oluvchilardan afzal qildi. Alloh hammalariga yaxshilikni va'da qilgan. Alloh mujohidlarni o'tirib oluvchilardan buyuk ajr ila afzal qilgan. O'zidan bo'lgan darajalar ila mag'firat va rahmat ila va Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. O'ziga zulm qiluvchi holida joni olinayotganlarga farishtalar nima holda edinglar dedilar.
Ular yeryüzünde xorlangan edik deyişte. Farishtalar, Allah'ın yeri keng emas mıdı? Hicret kılsanız dediler. Ana oşalarının joyi cehennemdir. O kanday hem yaman borar joy. Erkekler, ayollar ve bolalardan ibaret çare kıla almaydigan, yol topa almaydigan xorlangan kişiler gene bundan müstesna. Ana oşalar acab emas ki Allah ularını afu etse. Kim Allah'ın yolunda hicret kılsa, yeryüzüde köp güne kulay joylar ve kençilik tapadır. Kim uyudan Allah ve onun Resulüge hicret kılıp çıksayu, sonra onge ulum yetse, elbette onun acri Allah'ın zimmesige düşedir. Ve Allah ota mağfiretlidir, ota rahimlidir. Yeryüzüde kezip yürgeninizde, küfür keltirgerler sizni fitne kılıçlıdan havf kılsanız, namazını kasar kılıçınızda sizge günah yok. Elbette kafirler sizge açık aydın düşmandırlar. Ular içide bolsanyu, ularge namazını kaim kılmakçı bolsan, ulardan bir taifesi sen bilen tursun. Ve silahlarını özleri de tutsunlar. Secde kırgerlerinden keyin arkanızga utsunlar. Namaz okumagan başka taife gelip, sen bilen namaz okusun. Hüşyarlıklarını ve silahlarını özleri de tutsunlar. Sizler silah ve matahlarınızdan itibarsız kırganınızda, küfür keltirgenler üstünüzge birden hamle kılışını kahlarlar. Yağmurdan azar yetse, ya ki bimar bulsanız, silahlarınızı koymağınızda sizge günah yok. Hüşyarlığınızı mahkem tutun. Elbette Allah kafirlerge karlacı azab tayarlab koygandır. Namazını tüketkeninizden son, Allah'ını tik turgan, oturgan ve yanbaşlagan halinizde zikir kılın. Hadırcan bo'lganingizda namozni to'liq ado eting. Albatta, namoz mu'minlarga vaqti tayin farz bo'lgandir. U qavmni quvishda bo'sh kelmang. Agar alam chekayotgan bo'lsangiz, ular ham siz alam chekayotganingizdek alam chekmoqdalar. Siz esa Allohdan ular umid qilmagan narsani umid qilmoqdasiz. Allah ota biluvchidir, ota hikmatlidir. Albatta, biz senga kitobni odamlar orasida Alloh senga ko'rsatganidek hukm qilishing uchun haq ila nozil qildik. Sen xoinlarning yonini oluvchi bo'lma. Allohdan mag'firat so'ra. Albatta, Allah ota mağfiretlidir, ota rahimlidir. O'z jonlariga xiyonat qilayotganlarning yonini olma. Albatta, Allah xiyonatkor va gunohkor bo'lgan kimsani suymas. Odamlardan yashiranlar va Allohdan yashira olmaslar. Halbuki u o'zi rozi bo'lmaydigan gapni xufiyona kelishayotganlarida ham ular ila birgadir. Va Alloh ular qilayotgan amallarni qamrab oluvchidir. Hay siz, ana ular, bu dunyo hayotida ularning yonini oldingiz. Qiyomat kuni Alloh oldida kim ularning yonini oladir? Yoki kim ularning ustidan vakil bo'ladir? Kim bir yomonlik qilsa yoki o'ziga zulm etsa, so'ngra Allohdan mag'firat so'rasa, Allohning tavbani ko'plab qabul qiluvchi o'ta rahimli ekanini topadir. Kim bir gunoh kasb etsa,
onu faqatgina o'z zarariga kasb etadir va Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Kim biror xato yo gunoh kasb etsa-yu, so'ngra uni aloqador bo'lmagan kishiga ag'darsa, shubhasiz bo'xton va ochiq-oydin gunohni o'z bo'yniga olibdir. Agar senga Allohning fazli va rahmati bo'lmaganida, ulardan bir toifasi seni adashtirishga uringan edilar. Faqat o'zlarini adashtiradilar, xolos. Senga hech qanday zarar yetkaza olmaslar. Alloh senga kitobni va hikmatni nozil qildi, hamda bilmagan narsangni bildirdi va senga Allohning fazli buyuk bo'ldi. Ularning ko'plab maxfiy suhbatlarida yaxshilik yo'q. Sadaqaga, ma'rufga va odamlar orasida islohga buyurgan kishigina bundan mustasno. Kim buni Allohning roziligi uchun qilsa, albatta unga buyuk ajr berilmiz. Kim o'ziga hidoyat ravshan bo'lganidan keyin rasulga muxoliflik qilsa va mu'minlarning yo'lidan boshqa yo'lga yursa, ketgan tomoniga qo'yib qo'yamiz va jahannamga kiritib kuydiramiz. U qanday ham yomon borar joy. Albatta, Alloh o'ziga shirk keltirilishini kechirmas. Undan boshqani o'zi xohlagan kishidan kechiradir. Kim Allohga shirk keltirsa, shubhasiz butunlay zalolatga ketibdir. U zotdan boshqa faqat ayol sanamlarga iltijo qilurlar va faqat bebosh shaytonga iltijo qilurlar. Alloh uni la'natladi. U esa dedi: qasamki, bandalaringdan ma'lum nasibani olajakman va ularni adashtiraman, xom xayollarga solaman. Ularga amr qilsam, chorvolarning quloqlarini kesarlar va ularga amr qilsam, Allohning yaratganini o'zgartirarlar. Kimki Allohni qo'yib, shaytonni do'st tutsa, va tahqiq ochiq oydin ziyon ko'ribdir. U ularga va'da berur va ham xayollarga solur. Shayton ularga aldovdan boshqa narsani va'da qilmas. Ana o'shalarning joylari jahannamdir va undan qochishga joy topa olmaslar. Iymon keltirib, solih amallarni qilganlarni ostalaridan anhor oqib turgan jannatlarga unda mangi qoluvchi bo'lgan hollarida kiriturmiz. Allohning va'dasi haqdir. Kim Allohdan ko'ra rostgo'yroqdir? وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَا أُولَاءِ شَهِيدًا. Her bir ummetten bir guvoh keltirib, seni ularning hammasiga guvoh etib keltirgan chog'imizda hol qanday bo'lar? Erkakmi, ayolmi, kim mu'min bo'lgan holida solih amallarni qilsa, ana o'shalar jannatga kirurlar, ularga zig'ircha ham zulm qilinmas. Yaxshilik qiluvchi bo'lgan holida yuzini Allohga taslim qilgan va hanib bo'lgan Ibrohimning millatiga ergashgan kishidan ko'ra dini yaxshiroq kim bor? Va Alloh Ibrohimni o'ziga xalil tutgandir. Osmonlardagi narsalar ham, yerdagi narsalar ham Allohnikidir va Alloh har bir narsani qamrab oluvchidir. Sendan ayollar haqida fatvo so'rarlar.
Allah sizge ular haqida, hamda siz ular uchun farz qilingan narsani bermaydigan va nikohlariga rag'bat qiladigan yetim ayollar, xorlangan bolalar, yetimlarga adolat bilan turishingiz borasida kitobda tilovat qilinadigan narsa haqida fatvo beradir deb ayt. Nimaiki yaxshilik qilsangiz, albatta Alloh uni o'ta biluvchidir. Agar ayol kishi o'z eridan yoqtirmaslik va yuz o'girish sodir bo'lishidan qo'rqsa, ikkovlari o'zaro sulhga kelishishlarida ularga gunoh yo'q. Sulh yaxshidir. Nafslarga ziqnalik o'rnatilgandir. Agar yaxshilik va taqvo qilsangiz, albatta Alloh nima qilayotganingizdan o'ta xabardordir. Har qancha intilsangiz ham, xotinlar o'rtasida hargiz adolatli bo'la olmassizlar. Bas bir yo'la moyil bo'lib ketib, uni muallaq ayolga o'xshatib qo'ymang. Agar isloh etsangiz va taqvo qilsangiz, albatta Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Agar ajrashsalar, Alloh o'z fazlidan har birini behojat qilur. Alloh qamrovi kengdir, o'ta hikmatlidir. Osmonlardagi narsalar ham, yerdagi narsalar ham Allohnikidir. Va tahqiq sizdan oldin kitob berilganlarga ham, sizga ham Allohga taqvo qilinglar deb tavsiya qildik. Agar kufr keltirsangiz, albatta osmonlardagi narsalar ham, yerdagi narsalar ham Allohnikidir. Va Alloh behojatdir, o'ta maqtargandir. Osmonlardagi narsalar ham, yerdagi narsalar ham Allohnikidir. Vakillikka Allohning o'zi kifoya qilur. Agar u zot xohlasa, ey odamlar, sizlarni ketkazib, boshqalarni keltirur va Alloh bunga o'ta qodirdir. Kim dunyo savobini istasa, bas dunyoning ham, oxiratning ham savobi Allohning huzuridadir. Va Alloh o'ta eshituvchidir, ko'rib turuvchidir. Ey iymon keltirganlar, adolat ila turing, hamda agar o'zingiz, ota-ona va qarindoshlar ziddiga bo'lsa ham, Alloh uchun guvohlik beruvchi bo'ling. Agar u boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham, Alloh unga yaqinroqdir. Havoyi nafsga ergashib, adolatsizlik qilmang. Agar tilingizni bursangiz yoki yuz o'g'irib ketsangiz, albatta Alloh nima qilayotganingizdan o'ta xabardordir. Ey iymon keltirganlar, Allohga, uning rasuliga, u o'z rasuliga nozil qilgan kitobga va ilgari nozil qilgan kitobga iymon keltiring. Kim Allohga, uning farishtalariga, kitoblariga, rasullariga va oxirat kuniga kufr keltirsa, batahqiq butunlay zalolatga ketibdi. Albatta, iymon keltirganlaridan keyin kufr keltirganlar, so'ngra iymon keltirib yana kufrga ketgan va kufrida ziyoda bo'lganlarni Alloh mag'firat qilmas va to'g'ri yo'lga hidoyat etmas. Munofiqlarga ularga albatta alamli azob bo'lishining xushxabarini ber. Ular mu'minlarni qo'yib, kofirlarni do'st tutadiganlardir. Ularning oldida izzat, kuch-quvvat izlaydilarmi? Albatta, izzat, kuch-qudratning barchasi Allohnikidir.
Batahiq sizlarga kitobda Allohning oyatlarini ularga kufr keltirilgan va ularni istehzo qilingan holda eshitishingizda boshqa gapga o'tmagunlaricha ular bilan o'tirmanglar deb nozil qildi. Albatta, o holda agar o'tirsangiz, siz ham ular kabisiz. Albatta, Alloh munofiq va kofirlarning hammasini jahannamda jamlovchidir. Ular sizlarni kuzatib tururlar. Sizlarga Alloh tomonidan fath bo'lsa, sizlar bilan birga emasmidik derlar. Agar kofirlarga nasiba bo'lsa, sizlarga ustun kelib, mo'minlardan himoya qilmadikmi derlar. Alloh qiyomat kuni orangizda hukm qilar. Alloh hargiz kofirlarga mo'minlar uzra yo'l bermas. Albatta, munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'lurlar. Halbuki Alloh ularni aldovchidir. Ular agar namozga tursalar, dangasalik bilan odamlar ko'rishi uchun tururlar va Allohni kamdan-kam zikr qilurlar. Ular orada sarsondirlar. Na ana ularga emas va na mana ularga emas. Alloh kimni yo'ldan adashtirsa, hargiz uning uchun yo'l topa olmassan. Ey iymon keltirganlar, mo'minlarni qo'yib, kofirlarni do'st tutmang. Allohning huzurida o'z ziddingizga ochiq-oydin hujjat qilishni istaysizmi? Albatta, munofiqlar olovning eng ostki qavatidadirlar va hargiz ularga yordamchi topa olmassan. Magar tavba qilib, isloh qilgan, Allohni mahkam tutgan va dinlarini Alloh uchun xolis qilganlar ana o'shalar mo'minlar ila birgadirlar. Alloh albatta mo'minlarga buyuk ajr berur. Agar shukr qilsangiz va iymon keltirsangiz, Alloh sizni azoblab nima qiladi? Alloh ko'p savob beruvchidir, o'ta biluvchidir. Alloh yomon gapni oshkor qilishni suymas. Zulm qilingan kishidan bo'lsa mustasno. Alloh o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. Agar yaxshilikni oshkor etsangiz yoki uni maxfi qilsangiz yoki yomonlikni avf etsangiz, albatta Alloh o'ta afv qiluvchidir, o'ta qudratlidir. Albatta Allohga va uning rasullariga kufr keltiradiganlar va Alloh ila rasullari orasida ayrimchilikni istaydiganlar hamda ba'zilariga iymon, ba'zilariga kufr keltiramiz deb ana o'shaning o'rtasida yo'l tutishni istaydiganlar ana o'shalar o'zlari haqiqiy kofirlardir va kofirlarga xorlovchi azobni tayyorlab qo'yganmiz. Allohga va uning rasullariga iymon keltirgan va ularning birortasini ham ajratmaganlarga ana o'shalarga albatta ajrlarini berur va Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Ahli kitoblar sendan ularga osmondan kitob nozil qilib berishingni so'rarlar. Dar haqiqat Musodan bundan ham katta narsani so'raganlar. Bizga Allohni oshkora ko'rsat deganlar. Ba'z zulmlari tufayli ularni yashin urdi. So'ngra ularga ochiq-oydin mo'jizalar kelganidan keyin buzoqni iloh tutib oldilar. Ba'z buni ham afv qildik va Musoga ochiq-oydin hujjat berdik. Va ahd paymonlariga muvofiq ustilariga turni ko'tardik va ularga
eşikten secde kılgan halinizde kiringler, hem de şembe günü tecavüzkarlık kılmayın dedik. Ve onlardan salmaklı ahdi payman aldık. Ahdi paymanlarını büzgarları, Allah'ın ayetlerine küfür kettirgenleri, enbiyalarını nahaktan öldürgenleri, kalplerimiz gıdaflengen degenleri üçün, yok, belki Allah küfürleri sebepli kalplerine tamga basken, bas azgineleriden başkaları iman keltirmezler. Hem de küfürleri ve Meryem'e karşı ülken bohtan etkenleri üçün. Bas Allah'ın Resulü Mesih İsa İbni Meryem'ni öldürdük degenleri üçün. Halbuki onu öldürmediler hem, asmadılar hem. Lekin ularga şunday tuyuldu. O haqda ixtilofga tushganlar uning o'limidan shakdadirlar. U to'g'risida ularning bilimlari yo'q, magar gumonga ergasharlar. Uni aniq o'ldirmaganlar. Balki Alloh uni o'ziga ko'tardi. Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Hech bir ahli kitob yo'qki, o'limidan oldin unga iymon keltirmasa, u esa qiyomat kuni ularning ziddiga guvoh bo'lar. Yahudiy bo'lganlarga ularning zulmi, Allohning yo'lidan ko'p to'sganlari uchun o'zlariga halol qilingan narsani harom qildik. Va qaytarilgan bo'lsalar ham ribo olganlari va odamlarning mollarini botil yo'l bilan yeganlari uchun va ularning kofirlari uchun alamli azobni tayyorlab qo'yganmiz. Lekin ulardan ilmda mustahkam bo'lganlari va mu'minlari senga nozil qilingan narsaga va sendan oldin nozil qilingan narsaga iymon keltirurlar. Xususan namozni to'kis ado etuvchilar ham. Shuningdek, zakotni beruvchilar, Allohga va oxirat kuniga iymon keltiruvchilar ham ana o'shalarga albatta buyuk ajr berurmiz. Biz senga xuddi Nuh va undan keyingi nabiylarga vahiy yuborganimizdek vahiy yubordik. Biz Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub va uning avlodlari İsa, Ayyub, Yunus, Harun va Sulaymonga vahiy yubordik. Davudga esa Zaburni berdik. Va biz senga ilgari qissalarini aytib bergan rasullarni va biz qissalarini aytib bermagan rasullarni yubordik. Va Alloh Musa ila o'ziga xos gaplashdi. Xushxabar beruvchi va ogohlantiruvchi rasullarni Alloh huzurida odamlarga rasullardan so'ng hujjat bo'lmasligi uchun yubordik va Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Lekin Alloh senga nozil qilgan narsasi ila guvohlik beradir. Uni o'z ilmi ila nozil qildi. Farishtalar ham guvohlik berurlar. Guvohlikka Allohning o'zi kifoya qilur. Kufr keltirgan va Allohning yo'lidan to'sganlar batahqiq butunlay zalolatga ketgandirlar. Magar jahannam yo'liga unda mangu qoluvchi bo'lgan hollarida hidoyat qilur. Bu esa Allohga osondir. Magar jahannam yo'liga unda mangu qoluvchi bo'lgan hollarida hidoyat qilur. Bu esa Allohga osondir. Ey odamlar, batahqiq sizga Robbingizdan haq ila rasul keldi. Bas iymon keltiring, o'zingizga yaxshi bo'ladir. Agar kufr keltirsangiz, albatta osmonlari yerdagi narsalar
Allohnikidir va Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Ey ahli kitoblar, diningizda haddan oshmang va Allohga nisbatan haqdan boshqani aytmang. Albatta, Masih Iso ibn Maryam Allohning rasuli, Maryamga ilqo qilgan kalimasi va undan bo'lgan ruhdir xolos. Biz Allohga va uning rasullariga iymon keltiring. Uchta demang, to'xtang. O'zingizga yaxshi bo'ladi. Albatta Alloh yagona ilohdir, o'zga emas. Uzot bolasi bo'lishidan pokdir. Osmonlardagi narsalar ham, yerdagi narsalar ham unikidir. Vakillikka Allohning o'zi kifoya qilur. Masih ham, muqarrab farishtalar ham Allohga banda bo'lishdan zinhor or qilmaslar. Kim uning ibodatidan or qilsa va mutakabbirlik qilsa, albatta hammasini o'z huzuriga to'plar. Bas iymon keltirib, solih amallarni qilganlarning ajrlarini to'liq qilib berur va o'z fazlidan ziyoda ham qilur. Ammo or qilib, mutakabbirlik qilganlarni alamli azob bilan azoblar va ular o'zlari uchun Allohdan boshqa do'st ham, yordamchi ham topa olmaslar. Ey odamlar, batahqiq sizga Robbingizdan dalil keldi va sizga ochiq oydin nurni nozil qildik. Allohga iymon keltirgan va uni mahkam tutganlarni shubhasiz o'zidan bo'lgan rahmatga va fazlga kiritur va ularni unga to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Sendan fatvo so'rarlar. Aytginki, Alloh sizga kalola haqida fatvo berur. Agar bir odam o'lsa-yu, uning bolasi bo'lmasa, singlisi bo'lsa, unga marhumdan qolganning yarmidir. U ham agar o singilning bolasi bo'lmasa, unga to'liq merosxo'r bo'lar. Agar singil ikkita bo'lsa, ularga marhum qoldirgan narsaning 3dan 2sidir. Bordi-yu merosxo'rlar erkak ayol birodarlar bo'lsalar, bir erkakka 2 ayol ulushchadir. Adashmasligimiz uchun Alloh bayon qilmoqda va Alloh har bir narsani o'ta biluvchidir.